Salomu alaykum aziz vatandoshlar. Mana bugun 18-noyabr davlatimiz tomonidan qo'yilgan avtobusimizdan birinchi reysga chiqib ketadi. Mana hozir avtobusni ichki holatini ham ko'rsatib qo'yamiz. Mana Ultrans Lans kompaniyasi. Mana ichki holatlari. Mana avtobusimiz 51 ta o'rindan iborat. Mana orqa o'rindiqqa o'tirganda mana pastki uni zaryadchigi bor. Bolon zaryadka qilib ketsa bo'ladi. Mana oldak tamam. Mana har bir sedinada mana shu ishlab turgan zaryadchiklari mana ishlayapti. Mana bu yerdan kuzatuv kamerasi bor. Monitori bor. Mana issiq suv, sovuq suv bor. Kimda agar bilet kerak bo'lsa, ekranga raqamlarimizni qo'yamiz, qo'ng'iroq qilaverasizlar. Telefon raqamlarimiz 8965 212 9884. Bizim ko'rsatib qo'yaman. Shu kecha kunduz avtobuslarimiz narxi 8000 rubl bo'lyapti. Har bir odamga 30 kilo, 35 kilo yuk polojna. Uzoq yaqindan keladigan akukalar mana Sankt-Peterburg, Belgorod, Lipetskiy, Vladimirskiy oblastdan qo'ng'iroq qiladigan akukalar. Mana WhatsApp orqali bog'lanib gaplashib, bemalol bilet bron qilsalar bo'ladi. Mana shu numarimga WhatsApp'im bor. WhatsApp bilan gaplashib, WhatsApp'dan pasport taylaysizlar, telefon numarlaringizni yozasizlar, ikkitadigan chistolaringizni yozib bersalaringiz, bilet bron qilib qo'yamiz. Avtobus yurishidan 1 soat, 2 soat oldin kelsalaringiz bo'ldi. Akin Kalo, Penza, Rezan, Samara, Orenburg oblasidan chiqadigan akukalar kelishlaringiz shart emas. Shu telefon orqali biletni bron qilib, bemalol voditellarga lokatsiya talab bersalar, voditellar olib o'tib ketadi.